Assalomu alaykum hammaga. Mana bugun biz yangi assortimentda buzoqlarimiz kelgan. Bugun hafta kuniga dushanba 26-iyul 2026-yil. Videoni kuzatib tursalaring, biz birma-bir joylashib boshlaymiz. O. Katta novvosimiz. Mana ko'rishinglar mumkin. Yeb ichishi joyida, sog'liqlari joyida. Garantiyali mol. Xudo xolasa buni narxi 16 million so'm kami bor. Keyingi xunajinimiz. Mana bu ham shved baroda. Saqichlari og'zida. Yeb ichishlari, sog'liqlari joyida. Xudo xolasa akalar, hamma molimizga garantiya beramiz. Vodiy bo'ylab dastavkalarimiz bor. Xo'p, buni narxini 10 million so'm kami bor. Xayrga o'tib beriladi. Bag'da mayda buzoqlarimiz. Mana sutemgi buzoq deysizlarmi, kattaroq novvoschalar deysizlarmi? Mana haqiqiy tanachalar, sifat ko'chat-ko'chat buzoqlar hammasi. Ko'chat xunajin so'ragan akalarimizga, mana aka, xunajinni zo'ridan olib kelib qo'yganmiz. Hamma yo'g'i zo'r. Ko'tlargacha butun. Yeb ichishlari joyida, sog'liqlari joyida. Xudo xolasa bu molimiz 10 million so'm kami bor. Keyingisi ola xunajin. Yeb ichishlari joyida. Ko'rishinglar mumkin. Buni narxini 9,5 million so'm kami bor akalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Pastda nomerlar qo'yib qo'yamiz. Bular ikkovi egizak. Egizak so'raganlarga jupiga olaman degan akalarimizga. Yeb ichishlari joyida. Biri xunajin, biri novvos. Bular narxi 21 million so'm kami bor akalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Ulgurib qolinglar. Navbatdagi xunajin. Et boshi joyida. Hamma yo'g'i zo'r. Xo'p, bu qora xunajimiz narxi 9 million 500 ming so'm. Kami bor akalar. Aloqaga chiqaverasizlar. Yeb ichishlari joyida, sog'liqlari joyida. Bayrab turgan bor. Biz ikkita sutemgi buzoqchamiz. Novvoscha. Haqiqiy ko'chat. Akalar sut ham yemaveradi, yem ham yeyaveradi. Kimga kerak bo'lsa aloqaga chiqaverasizlar. Buni narxini 11 million so'm kami bor. Xuddi shuni kattarog'idan so'raganlarga akalar mana kattaroq novvoscha. Buni narxini 12 million 500 ming so'm kami bor akalar. Ulgurib qolinglar, tez keladi, tez ketadi. Xo'p, optim olganga O'zbekiston bo'ylab dastavkamiz bor akalar. Aloqaga chiqaverasizlar. So'rashib, savdolashib